Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz, ko'rib turganlaringizdek, Mir kafening yonida bo'ladi. Bu yerimiz Xorazm Palas bo'ladi. Ko'rib turganlaringiz, bu yerimiz Dehqon bozor 2. Jaloliddin haykali bo'ladi. Bu yerimizda esa Med institut bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, места sini umuman gap bo'lishi mumkin emas. Zo'r места da. Shu yerimizda 4 этаж li дом imizning 4 этаж ida 2 xonali, arzon narxda 310 million so'm kelishiladi. Esa joyimizning ichki qismi bilan tanishib chiqamiz. Hurmatli yurtdoshlar, xonadonimizga yetib keldik. Ko'rib turganlaringizdek, shu xonadonimiz bo'ladi. 4 этаж da bo'ladi yine. Girish qismimiz shu yerimizdan kirib kelamiz. Yine demir eshik yaxshisidan qo'yilgan, ko'rib turganlaringizdek. Joyimiz chiroyli deb yine ajoyib bo'lib turibdi kirgan yerimiz. И oyoq tellarimiz laminat ajoyibından tashalgan. Yine yandan ham ko'rsatamiz. Так, ikki xonali bo'ladi joyimiz, zudlik bilan arzon narxda sotilayotir. Так, shunda bir yandan tanishtiramiz. Bu yerimiz санузел imiz, unitazlarimiz qo'yilgan yangi, vannamiz qo'yilgan ajoyibından. Oyoq tellari kafel. Bu yonimizga keladigan bo'lsak, кухня miz bo'ladi, холодильник lari bor. Кухня mebellari qo'yilib turibdi ajoyibından. Bu yerimizda gaz, свет, suvdan muammo yo'q. Gaz kelib turibdi. Ajoyib bo'lib yonib turibdi gaz. Joyimiz issiqqina bo'lib turibdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Ajoyib. Места si ham dim zo'r. Kvartira qo'ysangizlar ham 3 milliondan, 3,5 milliondan bemalol qo'ysangizlar bo'ladi studentlar. Medinist ko'rinib turibdi aynadan. Medinistni yaqin yonida bo'ladi. Xorazm Palas, Mir kafe. Bu yerimiz zalimiz bo'ladi. Zalimiz ham ko'rib turganlaringizdek keng tushgan, gilamlar tashalgan, ajoyib bo'lib turibdi обой dan chiqib yine. Joyimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Pardalar osilgan. Yine arzon, zudlik bilan sotiladi. Так, bu yerimiz спальня miz bo'ladi. Спальня miz ham keng tushgan, kichkina emas. Yine ajoyib bo'lib turibdi. Ya, remontdan ham gap bo'lishi mumkin emas, narxini ham. Narxina keladigan bo'lsak, hurmatli yurtdoshlar, narxi 310 million, kelishib beriladi. Esa ekranda berilgan telefon raqamlari telefon qilaverasizlar. Shuning ikki xonali Xorazm Palas Mir kafe yonidan, Medinistdan so'rab bilganlari tashlab qo'yasizlar. Arzon narxda, hurmatli yurtdoshlar. 310 million, kelishib beriladi ustunda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.